dasturimiz davom etadi azizlar samarqand viloyati jinoyat ishlari bo'yicha sudida mudhish qotillikka qo'l urgan shaxsga nisbatan qo'zg'atilgan ish ko'rib chiqildi ayanchlisi qotil bir oilaning 2 nafar a'zosini o'ldirgan voqea tafsilotlari va sud jarayoni haqida Azbek qurbonov xabar qiladi sudlanuvchi otabek ochilov 2020 yil 7 oktyabr kunidan 8 oktyabrga o'tar kechasi soat 2:00 nol o'zining hamqishlog'i paxtachi tumani qarnobota qishlog'ida yashovchi sohib pardayevning xonadoniga boradi va uning hovlisida sohib pardayev bilan suhbat qiladi shunda xonadon sohibi otabek ochilovga aroq ichishni taklif qiladi hamda bu ichimlikni olib chiqish uchun omborga kiradi ma'lum bo'lishicha sohib pardayev yashash uyidan oshxona ochgan paytdan foydalanib sudlanuvchi uning orqasidan kiradi va engashib turgan chog'i avvaldan hozirlab olib kelingan temir bolg'a bilan boshiga tushiradi va uni o'ldiradi qotillikka qo'l urgan sudlanuvchi uyda hech kim yo'qligini bilgan va jinoiy rejasini oxiriga yetkazish maqsadida uydagi qimmatbaho narsalarni hamda pullarni olish uchun hovliga chiqadi shunda marhumning o'g'li said o'ktamovni shovqindan uyg'onib chiqqanini ko'radi sudlanuvchi yosh yigitni otangning mazasi qochdi u yiqilib qoldi deb aldab uni omborga olib kiradi otasiga yordam beraman deb egilgan saidni ham xuddi shunday yo'l bilan o'ldiradi ota bolani o'ldirgach ularning xonadonidan jami yetmish ikki million yetti yuz ming so'mlik moddiy boyliklar va pullarni olib jinoyat joyini tark etadi otabek ochilov ishni puxta qilgan ya'ni biror bir iz qoldirmagan shu bois qotillikni topish uchun huquqni muhofaza qiluvchi organlar bir hafta harakat qilishdi shu bir haftaning ichida qotillikka qo'l urgan shaxs ham ichki ishlar organlariga borib qotilni tezroq topinglar oramizda yurgan odam bizga ham xavf tug'dirishi mumkin bundan oilam bola chaqam qo'rqyapti degan gaplarni aytadi ammo qilni qirq yoradigan huquqshunoslarning say harakatlari zoyga ketmadi kalavaning uchi topilib qotil aniqlandi sud mazkur ishni ko'rar ekan uning barcha tafsilotlarini o'rgandi tomonlarning fikrlari guvohlarning ko'rsatmalarini tingladi sudlanuvchiga nisbatan prokuror quyidagicha jazo berilishini so'radi jinoyat kodeksining ellik to'qqizinchi moddasi tartibida tayinlangan jazolarni qisman qo'shish orqali <laughs> uzil kesil yigirma besh yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanib tayinlangan jazoning dastlabki uch yilini turmada o'tashni belgilashingizni tayinlangan jazoni umumiy tartibli koloniyada o'tashni belgilashingizni jazo muddatini ikki ming yigirmanchi yilning o'n oltinchi oktyabr kunidan boshlab hisoblanishini hamda qo'llanilgan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasini aslicha o'zgarishsiz qoldirilishini so'rayman e'tiborlaringiz uchun rahmat qotillikka qo'l urgan shaxs yigirma ikki yil muddatga ozodlikdan mahrum qilindi shundan so'ng tomonlarga hukmning mazmun mohiyati tushuntirildi sud o'z nihoyasiga yetdi sudlanuvchiga nisbatan o'zbekiston respublikasi qonunlarida belgilangan jazo tayinlandi ammo bugun bir oilaning ikki a'zosi oramizda yo'q bu dog' esa bu oila a'zolariga hali ham tinchlik bermayapti azizbek qurbonov safar qo'chqorov samarqand yoshlar